TikTokda Nikole Manro degan amerikalik bloger ijtimoiy eksperiment o'tkazdi. Ya'ni sotsial eksperiment. Nima qildi desanglar, TikTokka video olish jarayonida 26 ta cherkovga qo'ng'iroq qiladi. Hozir bu xabar Amerika TikTok olamida bomba bo'lyapti, yomon portlayapti. Nima bo'ladi? U 2 oylik chaqalog'im bor deb chaqalog'i sahnalashtiradi, yig'i ovozini sahnalashtirib, chaqaloq yig'layotgan fon orqasida cherkovlarga telefon qiladi. Meni 2 oylik chaqalog'im bor, chaqalog'im yig'layapti. Menga ya'ni formula 2 oylik bolani formula suti kerak. Sutim yo'q deydi. Ba'zilari kutib turing deydi, ba'zilari boshqa cherkovga qo'ng'iroq qiling deydi, bir-biriga soladi. Ba'zilari kelib ariza yozishingiz kerak, byurokratiya, hujjatbozlik deydi. Xullas 26 ta cherkov bunga rad javobini beradi, отказ javobini beradi. Endi qani deb bitta musulmonlar masjidiga qo'ng'iroq qilganida masjid imomi darhol yordam beramiz, qattasiz jo'natamiz deydi. Hozir bu narsa Amerika ijtimoiy tarmoqlarida trend birinchi o'ringa chiqdi. TikTok olamida juda yomon tarqayapti bu narsa. Ya'ni musulmonlarga bo'lgan hurmat, Amerikada, Yevropada musulmonlarga bo'lgan hurmat tobora oshib boryapti. Ma'lumot bu eng sari